Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Fullstack dasturchi darslarimizni davom etamiz. Bugungi darsimizda frontend va backend loyihalarimizdan release olib, uni IIS ga deploy qilishni o'rganamiz. Keling, ishimizni frontenddan boshlaymiz. Dasturni qurish jarayonida qilgan ishimizni tekshirish uchun ngserv buyrug'idan foydalanamiz. Shunda webpackni o'zi loyihamizni o'zining webpack dev server degan serverga deploy qilib, bizga uni sinash imkonini beradi. Endi uni serverga deploy qilishlik uchun frontend loyihamizdan release olishimiz kerak. Undan keyin o'sha release fayllarini olib, serverga deploy qilamiz. Angular loyihasidan production o'qituvchi uchun release olishlik uchun terminalda quyidagi buyruq ishlatiladi. ng build va unga qo'shimcha ravishda ikkita chiziqcha prod kaliti beriladi. Shunda loyiha kompilyatsiya bo'lib, serverga deploy qilish uchun kerak bo'ladigan release fayllar loyihani papkasi ichidagi disk papkasiga joylashtirib qo'yiladi. Keling, bu buyruqni ishlatib yuboramiz. Oddiy ng buildga qaraganda, ng buildni prod kaliti bilan ishlatganimizda release olishga ko'proq vaqt ketadi. Buning sababi prod kaliti berilganda bir qancha optimizatsiya ishlari ham bajariladi. Masalan, bir nechta JavaScript fayllarni birlashtirib, ular bundle shakliga keltiriladi. Undan keyin o'sha bundle JavaScript fayllari minifikatsiya qilinadi. Minifikatsiya jarayonida JavaScript fayllar ichidagi ortiqcha probellar va har xil kommentariylar olib tashlanadi. Minifikatsiyadan keyin uglification jarayoni bo'ladi. Bunda JavaScript fayllar ichidagi kod dasturchi tushunishi juda qiyin bo'lgan ko'rinishga o'zgartiriladi. Ya'ni biz yozgan o'sha o'zgaruvchi va funksiyalar nomlari qisqa va ma'nosiz nomlarga o'zgartirib tashlanadi. Va uglificationdan keyin oxiri dead code elimination degan jarayon bo'ladi. Bunda o'sha loyihamizda ishlatilmagan har xil modullar bundle fayldan olib tashlanadi. Mana frontendimizda release olish yakunlandi. Release fayllarni ko'rish uchun keling SSC papkasiga chiqamiz. Ko'rib turganimizdek, frontend loyihamiz papkasida disk papkasi bor. Uning ichiga kiramiz va uning ichidagi frontend, ya'ni loyihaning nomi ismli papkaga kirsak, mana shu fayllar hammasi frontend loyihamizning release fayllari. Aynan mana shu fayllarni olib, IIS ga deploy qilishimiz kerak. Demak, saytimiz ochilganda birinchi bo'lib ishga tushuvchi fayl bu index.html fayli. Keling, uni notepadda ochamiz. Demak, ko'rib turganimizdek, title loyihamizning nomi va uning ichida shu papkaga joylashgan bir qancha JavaScript va CSS fayllarga referenslar yozilgan. Demak, HTML bodysida ko'rib turganimizdek, uproot selektori qo'yilgan. Ya'ni bu loyihamizda eng yuqorisida joylashgan app komponentning selektori. Endi buni yopib turib, keling masalan mana bu main.js faylni ochamiz. Ko'rib turganimizdek, bu JavaScript kodi minification va uglification jarayonlaridan o'tgani uchun uni umuman tushunib bo'lmaydigan holatda turibdi. Endi savol tug'iladi. Mana shu default papkani o'zgartirsa bo'ladimi degan? Albatta bo'ladi. Buning uchun VS Code ga qaytamiz. Va loyihamizdagi Angular JSON faylni ochamiz. Pastroqqa tushib architect build output pass o'sha loyihamizdan release fayllari qayerga joylashni bildiradi. Demak, dist frontend papkasida bo'lar ekan. Keling, endi mana shu fayllarni olib, IIS ga, ya'ni Internet Information Services web serveriga deploy qilamiz. Agar sizning kompyuterda IIS o'rnatilmagan bo'lsa, uni qanday qilib o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Mani kompyuterimda hozir Windows 10 o'rnatilgan. Control panelga kiramiz. Bu yerdan Programs and Features, Turn Windows Features On Off va ochilgan oynada
Internet Information Service'ni belgilab qo'ysak, mana shu IIS'ni bizga o'rnatib beradi. Endi IIS o'rnatilgandan keyin, u bilan ishlash uchun konsolni ochishimiz kerak yoki control paneldan ochsak ham bo'ladi. Eng qisqa yo'li Windows R'ni bosamiz, run oynasi ochiladi va shu yerda INET MGR buyrug'ini berib, enter bossak, shunda IIS konsoli ochiladi. IIS'da sites bo'limida xohlagancha veb-saytlar qo'shishingiz mumkin. Avval boshdan bu yerda default veb-sayt turibdi. 80-bo'rtda ishlaydigan. Keling frontendimizni default veb-saytni o'ziga deploy qilamiz. Buning uchun default veb-saytga o'ng tugmani bosib, explore'ni bosamiz. Shunda bizga o'sha sayt joylashgan papka ochib beriladi. Demak, ko'rib turganimizdek, shu default veb-saytimizga CINETPub www.root papkasida joylashgan ekan. Demak, loyihamizning fayllarini bu yerdan nusxa olamiz va INETPub www.root papkasiga joylaymiz. Endi frontendimizni tekshirishlik uchun yana IIS'ga o'tib, default veb-saytga o'ng tugmani bosamiz, manage website va browserni tanlaymiz. Shunda o'sha IIS'dagi deploy bo'lgan frontendimizni URL'i browserda ochib beriladi. Demak, hozircha frontendimizni IIS'ga deploy qildik. Endi keling, backenddan release olib, uni ham deploy qilamiz. Buning uchun keling, loyihamizni debug emas, balki release modga o'giramiz va release modda o'ng tugmani bosib, rebuild solution qilamiz. Mana backendimiz rebuild bo'ldi. Endi Solution Explorer'da loyihaga o'ng tugmani bosib, publishni bosamiz. Shunda mana Publish Wizard ochiladi. Chap tomondan folderni tanlaymiz. Demak, choose folder degan joyda mana shu loyihamizni release'ini qayerga joylash ko'rsatiladi. Loyihamiz ichidagi papkadan bin release netcore app publish papkasiga joylashtirilar ekan. Undan keyin pastda sizlarga ko'rinmayapti, publish degan tugma bor, o'shani bosamiz. Ya'ni hozir loyihamizni release fayllari olib, ular o'sha papkaga publish qilinmoqda. Mana publish jarayoni yakunlandi. Keling o'sha papkaga o'tamiz. Demak, open containing folder qilamiz. Backend, bin, release papkasi, netcore app va publish ichida. Mana loyihamiz publish qilingandagi backendimizni deploy qilinishi kerak bo'lgan release fayllari mana shu yerda joylashgan. Keling, bu yerdagi webconfig faylini ochib ko'ramiz. Ko'rib turganimizdek, ushbu web dasturi uchun ASP.NET Core handleri ishlatilar ekan. Demak, ASP.NET Core modul va mana shu ASP.NET Core bo'limi ichida process path degani .NET qo'yilgan. .NET Core dasturlarga yozilgan loyihalar mana shu .NET protsessi orqali hosting qilinadi. Arguments bo'limida mana shu DLL ko'rsatib yuborilgan. Bu degani ushbu web dasturimizni hostingi uchun mana shu .NET jarayoni ishlatiladi degani. Endi keling, CMD'ni ochamiz. Va konsolda mana shu papkaning ichiga kiramiz. Bu yerda .NET deb yozib, loyihamizni backend DLL'ni unga argument sifatida berib yuboramiz. Enter bosamiz. Ko'rib turganimizdek, backendimiz localhost 5000-portda HTTP protokolda va 5001-portda HTTPS protokolda ishlab turibdi. Bu konsoldagi hosting uchun ASP.NET Core dasturimiz Kestrel web serverini ishlatyapti. Mana shunday yo'l bilan ASP.NET Core'da yozilgan dasturlarni konsolni ichida hosting qilish mumkin. Demak, .NET buyrug'ini berib, dasturingizni asosiy DLL'ni unga parametr qilib berib yuborasiz. Shunda ASP.NET ni o'zini Kestrel degan web serveri dasturingizni hosting qilib beradi. Demak, keling mana shu manzilga browserdan kirib ko'ramiz.
localhost 5000-inchi port va backend tekshirish uchun masalan API/values kontrollerini test qilamiz. Mana ko'rib turganimizdek, values kontrolleri bizga mana shu qiymatlarni qaytarib beryapti. Demak, konsolda hosting qilingan backendimiz ishlab turibdi 5001-inchi portda. Endi keling, xuddi mana shu fayllarni olib AES-ga deploy qilamiz. ASP.NET Core dasturini AES-ga deploy qilishlik uchun kompyuteringizda .NET Core hosting bundle'ni o'rnatishingiz kerak. Buning uchun ushbu manzilga kiramiz. Va bu yerdan install .NET Core hosting bundle'ni tanlab, uni kompyuteringizga o'rnatib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu yerda direct download degan yuklab olish uchun havola keltirilgan. Uni hajmi taxminan 96 MB. Uni muvaffaqiyatli o'rnatilganligini tekshirishlik uchun AES-ga o'tamiz va default veb-saytni tanlab turgan holda modules'ga kirasiz. Bu yerda ASP.NET Core modul V2 ni ko'rayotgan bo'lsangiz, demak, sizda o'sha ASP.NET Core modul muvaffaqiyatli o'rnatilgan bo'ladi. ASP.NET Core modulini o'rnatdik. Endi qiladigan ishimiz yangi application pool tuzamiz. Un tugmani bosib, add application pool. Keling, pool nomini quiz backend deb nomlaymiz. Va .NET CLR versiyasidan no manage code'ni tanlashimiz kerak. Chunki bizani backendimiz .NET Core yozilganligi uchun mana shuni tanlashimiz kerak bo'ladi. Application pool'ni qo'shib qo'ydik. Endi keling, backendimiz uchun alohida yangi website qo'shamiz. Demak, sitesga kirib, o'ng tugmani bosamiz, add website. Keling, uning nomini quiz backend deymiz. Physical pathga veb-saytimiz joylashgan papkani ko'rsatib yuborishimiz kerak. Buning uchun o'sha backendimiz publish qilingan joydan manzildan nusxa olamiz va physical pathga o'shani ko'rsatib yuboramiz. Endi HTTP portiga keling 8080 qilib qo'yamiz. 80-inchi portda frontendimiz ishlayapti, shuning uchun backendni 8080 da qilib qo'yamiz. OK bosamiz. Va mana backendimiz 8080-inchi portda ishlab turibdi. Unga ham o'ng tugmani bosib, manage website browserni tanlaymiz. Controller URL'ni kiritamiz, API values. Va mana ko'rib turganimizdek, backendimiz ham mana shu manzilda ishlab turibdi. Endi frontend loyihamizga backendning manzilini 8080 ekanligini bildirib qo'yishimiz kerak. Buning uchun frontend joylashgan papkaga o'tamiz. Explore. Va bu yerda main.js faylni bloknot bilan ochamiz. Dasturni qurish jarayonida backendingiz mana shu manzilda ishlayotgan edi. Uni topamiz. E'tibor bering, JavaScript fayllarimiz minifikatsiya va aglifikatsiya qilingan bo'lsa ham URL baribir o'zgarmaydi. Endi mana shu URL'larni olib replace qilib yuboramiz. Demak, backendimiz hozir 8080-inchi portda ishlayapti. Replace qilib yuboramiz. Backendimiz HTTP ekan. HTTPS o'rniga keling, HTTPS o'rniga HTTP qilib qo'yamiz, to'g'ri ishlashi uchun. Mana 9-ta joyda o'zgartirish kiritildi. Saqlab qo'yamiz. Mana frontend va backend loyihalarimizni AES-ga deploy qilib qo'ydik. Shu bilan full stack dasturchi darslarimiz nihoyasiga yetdi. Darslarimiz davomida sizlar bilan Angular, Angular Material, CSS, TypeScript, ASP.NET Web API, .NET Core, C Sharp, Entity Framework, JSON Web Token, SQL Server, Git va AES kabi texnologiyalardan foydalanib, frontend, backend hamda ma'lumotlar omboridan tashkil topgan quiz loyihasi ustida ishladik. Ushbu darslarimiz sizlar uchun foydali bo'ldi deb umid qilaman. Albatta, darslarni ko'rib chiqqan odam o'zini full stack dasturchiman deb atash noto'g'ri bo'ladi. Mohir full stack dasturchi bo'lishi uchun darslarni faqat ko'rib qo'ymasdan, balki
birgalikda loyiha ustida diqqat bilan ishlash, tushunmagan narsalar haqida izlanib javob topish va albatta bitta bu loyiha bilan chegaralanib qolmasdan, balki boshqa, ya'ni iloji boricha ko'proq tajriba orttirib, boshqa loyihalar ustida ham ishlashi talab etiladi. Savol va mulohazalaringizni ushbu videoning ostidagi kommentariyda yozib qoldirishingiz mumkin yoki menga emaildan ham jo'natishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.